İçki işler organları faaliyetini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan bedarak yo'qolganligi uchun Andijon shahar O'zbegim mahalla fuqarolar yig'ini Rahimov ko'chasi 59-uyda yashagan 1961-yilda Andijon shahrida tug'ilgan Rizayev Komiljon Husanovich qidirilmoqda. Uning belgilari Osiyo millatiga mansub, oq sariqdan kelgan. Bo'yi 1.80-1.85 cm. O'rta gavdali, ozg'indan kelgan. Sochlari qora, ko'zlari qora rangda, yuzi cho'ziq. Qidiruvda bo'lgan Rizayev Komiljon Husanovich haqida biron bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, quyida telefon raqamlariga 74-223-5920, 74-299-1930 yoki 102 raqamiga zudlik bilan xabar berishingiz so'raladi.